Gulnoza Karimova. Salom alaykumlar odamlar har tong. Quyosh eganiday boshin salomga, olamda neki bor bari begimon, assalomu alaykum degan kalomga barchangizni yangi yil bayramlaringiz kelayotgan Navruz ayyomlari barchangizga qutlug' bo'lsin. Hozir azgina xirgoy qilib beraman. Rahmat sizga ustoz, so'z navbati berganingiz uchun. Darikana mumini sanatam agar pyar kya hai ki mujhko nahi thi khabar main to ja raha jana ki tarah doston mera dushmanon ki tarah main dushman to nahi magar le khase jab se dekha maine tujhko mujhko shayari aa gaya main shayar to Рахмат. Say ke sambe
Thank you.